Assalomu alaykum, Penoblok Xorazm kanali obunachilari. Bugun sizlarni penoblok, ya'ni gipsoblok narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Bugungi sanani aytib o'tsak, 9-iyun 2025-yil. Adreslarimizni video davomida aytib o'tamiz. Narxlarni, razmerlarni, pullarni aytib o'tamiz bir qator. Demak, videomizni boshlaymiz. Videomiz yoqsa bir dona like, kommentariyaga o'z izohingizni qoldirib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Xudo xohlasa, yaxshi niyatda imoratlar quraman, joy quraman va boshqa joylar quraman degan insonlar uchun yana gipsobloklarimiz. Demak, shu yuqoridan boshlasak, latokimiz. Latokimiz yana sesma kuri tayyor. Razmerlarına keladi olsak 30 20 60 20 20 yana shu o'rtasida ochiqi bor. Buni joyingizda yog'och bostirmasdan bir qator hammani terasidan ichine 4 tane armatur tashlab quyib berasiz. Keyin ana yog'ochingizni bosib дальше davom ettirasiz. 14 ming so'm доставка si bilan kelishiladi. Keyin bir de перегородка larimiz bu yana перегородка, лоток. Перегородка ga keladigan bo'lsak 12 ga 30 60 razmer. Biroz kur emas, bulayna kuri tayyor. Yeterlicha bir 200 dona bor, ana bu yerdan ham bor. Bular 9000 so'm доставка. Kelishiladi. Gipsimiz ham bor yana Samarqanddan oldirib boshladik. Gipsi yaxshi sifatli katta zavodi gipsi 40 kilolik. Bemalol nima deydi? Qo'rqmasdan tishirib qolib ishlatsa bo'ladi. Buni tekshirib va boshqa ishlatib o'tirish shart emas. Samarqandning zavodi ishonchli zavod. Лоток keyin bu nima deydi bu перегородка lar planni tanishtirib o'tdik. Endi bir sement ham ko'rsatib o'tay. Sementimiz yana Qoraqalpoq sementi 550 marka. Qoraqalpoq sement ishlatamiz. Telefon nomerlarimiz yana va pastdagi nomerlar WhatsApp, Telegram, Imo постоянно ishlaydi. Bemalol murojaat etaverasizlar. Bu yana keladigan bo'lsak 16 ming so'mlik blokimiz yana bu yerda. Buni har videoda ko'rsataman. Bu o'ta katta narsa, o'ta sifatli. Chunki bunda 2 kilodan sementi bor. Ark 14 ming so'mlik bloklarda 1 kilodan sement bo'ladigan bo'lsa, bular заказной. Bundan shu oxirgi shu bag'ata yuborganlarimiz shundan keyin bunga заказ tushmadi. Chunki biroz qimmatroq ko'rdilarmi bilinmaydi. Agar заказ qilsangizlar, dini chiqarib beramiz. Pastdagilarni ham ko'rsatib o'tamiz hozir. Qoliplarimizga keladigan bo'lsak, qoliplarimiz yana toza qoliplar. Razmer qochirgan emas, diagonallari ham meri joyida. Yana toza chiqqan bloklarimiz. Mushlari, razmerlari. Sesini eshiting. Sesi чёткий. Nimkalov emas xudo xohlasa. Demak, hozir chiqib turgan blokimiz 14 ming доставка. Razmerini 30 20 60. Kolonnamiz bor. Kolonnamiz hozir bu yerda yo'q. Kolonna ya'ni joying угол na qo'yiladigan kolonna. Так, u yo'l ochiq ko'rsataman hozir buni. Yo'lda bu. Bu yerda yo'q. Demak, bu yerdagi bloklarimizni ko'rsatib o'tsak, hozir заказ tushgan 900 dona shexa. Hozir ishon taraf ko'rib edim uni. Ishon tarafdan olib kelyapmiz. Bir reys ketdi hozir yana keladi. Bular shu 14 ming so'mlik bloklarimiz yana. Malolli yankidin siniqi yo'q. Agar malolli siniqi bo'ladigan bo'lsa, klientlar baribir olib qolamiz. Yana bloklarimiz. 100% kurgan. Shu yerdan hozir 900 donani yuborsak, дальше yana blokimiz bor. 3000 dan ziyod blok bor bu yerda. Azonda iroqroq yuborjak edik. Kechda havomiz bulut bo'lib, yomg'ir yog'di. Bitta salgina namgarchilik bona. Aytdim, обед dan keyin yurib boshlaymiz. Bitta sabiksin dedik. Biroq hozir sabiki qurib qoldi. Bir zamonda quyosh chiqib, shamol bo'lsa, sabik qoladi narsa. Bella qurib kelib, дальше bella hozir izg'or toza chiqqan. Asta sekin quraveradi bular. Bitta xudo xohlasa tayyor bo'ladi. Yana bu o'rtada yana qolib ketgani bor. Bu ham uzatib beramiz hozir. Taqillimiz beramiz, joy ochib beramiz. Yine bular yana toza chiqib turgan bloklar, shu Samarqandning gipsidan chiqib turgan bloklar. Hozir Samarqand, Navoiy shollardan gips kelib turibdi. Buxoroni to'xtatdik. Buxoro что-то talaba javob bermay turibdi. Sababi yaxshi gips yo'q. Siniq degan narsa yo'q. Bo'lishi mumkin ozgina. Malol emas. Ozgina deganim imini siniqlari bo'yna. Ular suvda deyarli yo'qolib ketadi o'sha. Zakaz beraverasizlar. Blokimiz bor. Zakaz berishdan eldin qarangdan. Masalan, har safar aytaman, hozir yana aytib o'ting, toza odam, toza obuna bo'lgan odam yo toza videoni ko'rib o'tirgan odam tushunadi, ko'radi. Ish masalan, joy salaman deb fundamentingizni boshladingizmi? Pena blokdan salaman dedingiz, shu gipsa blokdan salaman dedingiz. Fundamentingizni bo'lgandan keyin kelib zakaz berasiz-ku. Meni joyima blok kerak. Yo'q, unchuk emas. Qarang. Fundamentingizni boshlatavering. Taxminan metrni bilasiz-ku joyingizni, metr challi bo'lajagini taxminan. Masalan, 100 metr olama, 150 metr olama. Shuni bilasizdan ibra kelib challi ketishini bilsangiz, fundamentingiz ham bitib boraveradi. Bu ham zakazingiz chiqadi, ko'rib tayyor bo'lib turadi. Hozir sezon bo'lgani, masalan, ashuni hozir 900 dona olaman-ku. Bitta beraka keladi. Ertaga yana bir odam keladi, yana 1000 dona oladi, 500 dona oladi. Ashuni aytadigan tayyor pullari ketib qoladi. Agar kelib bir zaklat berib, menikini kurtib ichida 100% kurtib tayyor etib beraman desangiz, men ish chetda qo'yamandan kurtib qo'yaman blokingizni. Yaxshi maslahat lekin. Hozir yo'l tarafga chiqamiz, shunda manzillarni tushuntirib o'tamiz. Bellarda yana chiqargan xaltalarimizni ichira tashimiz. Agar mening xalta kerak bo'ladigan bo'lsa, bесплатно kelib olib ketishingiz mumkin. Ertaga qish oyi, yoki mol baqadan, o'kiz baqadan odamlar bo'ladigan bo'lsa, бесплатный gaz. Gaz yo'q joylari yana bemalol yoqaverasiz. Kelasiz, olib ketaverasiz bosib mashina. Manzilimiz Xorazm viloyati Tuproqqal'a tumani Drujba shahri. Drujba shahri. Sentra yaqin shuda. Mana. Tayyor. Pishib, pishib, pishib. Demak, yo'lga chiqamiz, sentralning yo'l ustida o'zi. Yana pura yotir bu yandan Xazaris tarafdan yotir, Xazaras tarafdan yotir. GM zavoddan o'tib kelasidan bir kilometr, 1 kilometr o'tganingizdan shu Xazarisdan kelishi o'ng qo'lingizda qarasangiz Sammoy bo'ladi. Sammoydan o'tasiz. Bu sizdan Raultix bu. Bu yerda ustaxona. Yana bina ya kolonna deganimiz yine. Yana kolonna joyi shuna qo'yiladigan shu kolonnamiz yana 20-20 do'shki bosh o'yinda 4 dona motor tashlab quyib chiqaverasiz. Ular yana apparatkadan nima deydi, qurushda erinib yo bo'lmasa taxtasi bo'lmasa oshilara ketadi buni. Mana telefon nomerlar yozilib turibdi. Va yana Xazarisdan kelish. O'ng qo'lingizda Xazarisdan kelishdi. Chap qo'lingizda yana Banisa yo'li. Bu Banisa yo'li. Yana Banisa yo'li 2 don boshida toza qurilgan. Bu yan Drujban sentridan ketish. Тех. Zamin magazin, ambarının başında строительный magazin. Mir Moda. Xullas, mavzu tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Kelaverasizlar. Ana заказ bo'ladigan bo'lsa, aytaverasizlar. Мороженое o'tib ketdi. Bo'ladi desa, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda omon sog' ko'rishguncha.